10 500. Yo'q. 10 500. Yo'q, to'xtang. Naqd mana. Mol pulishlar ham xijolatda. Aka, mana işte. Ama gap yo'q, ama mol pulishlar ham xijolatda. Aka, o'shancha, voy millat, o'shanchalik mol pulishini qisib olib, qo'lini qiynayotganda, aka ham qo'li qiynalib ketganda 1000 dollar shunday berib yubordi. Ama gap yo'q. Aziz aka, ama yorib yubordi, ama. Bola ko'rib maza qilibman. Shuncha videolarni ko'raman, maza qilaman, lekin bunisi вообще boshqacha, addishi bor. Hali aka ham oxiri qutulganiga deb yuborarmishda. Ama gap yo'q. Maza qilibman, bir yarim soat kulib, bitta mana shu videoda ovozim aka. Addishi ama, e. Bolalar, tanisizlar ekani, o'tib ko'ringlar video to'lig'ini. Tabriklayman. Endi mashinani nima qilamiz? Mana man tayyor. Qo'l qo'yishga notarius tayyor. Siz pulini ber deyapsiz. Men aytganman, hech qachon mashinani o'zini olgan pulini bermayman, arzonroq beraman deganman. 12 600 ga tushgan. Yangi. Qancha beray? 10 ming beraman joyida. Yo, Chunki keyingi juma bizda yo, to'xtab turing. Mana qarang. Mana bu 1800, mana bu 12, 14 ming dollardan men sizga bor yo'g'ini 2000 туда-сюда so'rayapman. Sabab juma kuni ehsonimiz bor. Sizni nomingizdan 20 ta oilaga bundoq qilib kelaman. To'xtang. Pul naqd, pulni bering, pul naqd. Mana кошелёк to'la pul. Aziz aka, mana 12 ming bering. Yo'q. 12 ming bering. 600. Qiz anaqa ekanku. Qapiysiz siz. Toshkent. Toshkentlik, bir Toshkentlik degan joy bor-da. 10 500. Yo'q. 10 500. Yo'q, to'xtang. Naqd mana. Pul ko'r, bilasizlar, pul ko'rsa odam boshqacha bo'ladi, pul tayyor. 10 500. Bir. Yo'q, to'xtang, mana sizga emas, menga emas, 11 500. 1000. O'zim to'xtab turing, o'zim uchun emas. Juma kuni ko'rasiz результат ini. 11 001, 11 002, 11 003, 11 000, 11 000 naqd. Ket. 11 000. Barakami? Baraka. Baraka aka. Всё, давай. Ehson qilsangiz baraka. Saning. Pulini naqd. O'zingizga rahmat. Pulni nima qilasiz endi? Mayli, 1000, 1,5 ming sindirdik. Nima qilasiz pulni? Aka, uyimda sal remont boshlayotgandik. Ha. Shunga hammasini. От души tabriklab qo'yinglar Abdulloh ukamizni.